Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Samarqand davlat tibbiyot instituti bolalar stomatologiya kafedrasi. Mavzumuz bolalarda parodont to'qimasining anatomik tuzilishi va fiziologik xususiyatlari. Assistent Saidmurod Jamila Bozirovna. Demak, parodont to'qimasi yunoncha so'zdan olingan bo'lib, para atrof, dens tish degan ma'noni anglatadi. Ya'ni alveolada tishni o'rab turuvchi va ushlab turuvchi to'qimalarning murakkab morfofunksional majmuasi hisoblanadi. Parodont quyidagilardan tashkil topgan: jag' alveolar o'sig'ining suyak to'qimasi, periodont to'lalari, milk, tish ildizi sementining yuza qatlami. Demak, mana bu rasmda parodontni qismlari keltirib ko'rsatilib o'tilgan. Milk. Parodontning klinik ko'rinadigan qismi milk bilan ifodalanadi. Milk epiteli va biriktiruvchi to'qimadan iborat. Odatda milkning rangi qon bilan ta'minlanish darajasi, pigmentni o'z ichiga olgan hujayralar mavjudligi, milk qalinligi va epitelining shoxlanish darajasi bilan belgilanadi. Milk odatda ochiq pushti rangga ega. Shu bilan birga milk rangi terining rangi bilan to'g'ridan-to'g'ri proporsionallik ekanligi aniqlandi. Ya'ni qora tanli odamlarda shilliq qavatning yanada qizg'ich bo'yalgan fonida, xususan milklarda to'q jigarrang zonalar yoki hatto qora pigmentatsiya kuzatiladi. Milk shilliq pardasi og'iz bo'shlig'ida shilliq qavatning tishlari va jag'lar alveolar o'sig'ini o'rab turgan qismi hisoblanadi. Hozirgi vaqtda quyidagi milk sohalari ajratilgan va e'tirof etilgan: tishlar aro so'rg'ich va marginal qirg'oqlardan tashkil topgan erkin milk, birikkan milk va harakatlanuvchi alveolar shilliq qavat. Erkin milk qismi suyak usti pardasiga qattiq bog'lanmagan va mug'izlanish qobiliyatiga ega. Birikkan milk biriktiruvchi to'qima tollarida ifodalanadi va nisbatan faol emas, chunki uning shilliq osti qatlami yo'q va periodga mustahkam yopishgan hisoblanadi. Erkin va biriktiruvchi milk orasida chegarada sayoz chuqurcha 0.5-1.5 mm oralig'ida milk chetiga parallel ravishda o'tuvchi milk egachasi bor. Milk epiteliysi ko'p qatlamli yassi mug'izlanuvchi epiteli bo'lib, unda yuqori qatlamda biriktiruvchi to'qima so'rg'ichlari joylashgan. Egachi epiteliysi milk epiteliysiga o'xshaydi, lekin u ingichka bo'lib, mug'izlanmaydi. Bu epiteli va shilliq qavat xususiy plastinka orasida chegara silliq, tekis, chunki bu yerda biriktiruvchi to'qima so'rg'ichlari yo'q hisoblanadi. Birlashgan epiteliysi ko'p qatlamli bo'lib, u egachi epitelining davomi bo'lib, fiziologik sharoitda biriktiruvchi epitelining yangilanish tezligi odamlarda 4-10 kunni tashkil etadi. Mana bu bizni ko'rsatib o'tilgan rasmlarimizda milklardagi epiteli hujayralarini rasmlar ko'rsatilgan. Bu gistologik tuzilishi hisoblanadi. Jag' alveolar o'sig'i suyak to'qimasi. Alveolar o'siq quyidagi qismlardan iborat: tashqi devor lunj yoki lab hisoblanadi, ichki devor til yuzasi, tish alveolardagi g'ovak modda, unda tishlar joylashgan hisoblanadi. Tish alveolari bir-biridan suyak to'siqlari bilan ajratib turiladi. Ko'p ildizli tishlarda ildizlarning shoxlari ajratib turadigan ildizlar aro to'siq ham bor. Ular tishlar aro to'siqlariga qaraganda qisqaroq va ildiz uzunligi bilan biroz kamroq hisoblanadi. Alveolar o'siqning tashqi va ichki yuzalari g'ovak moddadan iborat va kortikal plastinka hosil qiladi. Kortikal plastinkalar periost bilan qoplangan. Til yuzasida kortikal plastinka og'iz bo'shlig'iga qaraganda qalinroq. Alveolar o'siqning qirralari sohasida kortikal plastinka tish alveolar devorga davom etadi. Rivojlanishi: tish alveolari va alveolar o'siqning suyak to'qimasi hayot davomida qayta tuzilishga uchraydi. Bu tishlarga funksional bosimning o'zgarishi bilan bog'liq. Vazifasi: alveolar devori kuchning ta'sir yo'nalishi bo'yicha joylashgan bo'lib, bosimni qarama-qarshi tomonda esa kuchlanish bosimini boshdan kechiradi. Bosimning ko'tarilish tomonida suyak rezorpsiyasi, tortish tomonida esa neoplazma paydo bo'ladi. Periodontning to'lali apparati. Periodont bo'shlig'ida joylashgan. Bu oraliqning qalinligi normal holatda 0.1-0.2 mm bo'lib, ichki qismi sement bilan, tashqi qismi jag' suyak o'sig'i bilan, yuqorida fiziologik tish milk cho'ntagi, tagi esa tishga kiruvchi nerv qon tomir yig'indisi bilan chegaralangan. Periodont yoki periost sement tish yoni, atrofi yoki sement yoni ma'nosini anglatuvchi lotincha so'z bo'lib, asosan qattiq qo'shuvchi to'qima tollardan tashkil topgan. Bu tollalar temirdek mustahkam bo'lib, qalinligi 4-10 mikroamperni tashkil qiladi.
Şarpif tollarları deb nomlangan tish izining bo'yin qismi gorizontal yo'nalishda bo'lib, tishning aylanma bog'lovchi qismini hosil qiladi va fiziologik tish milk cho'ntagining asosi hisoblanadi. Tish izining o'rta qismida bu tollar qiyshiq joylashib, yuqori qismi jag' suyagining alveolar o'sig'i va pastki 8 qismi sementga kiradi. Tish izining uch qismida bu tollar vertikal yo'nalishda bo'ladi. Sharpif tollar orasida oz miqdorda yumshoq qo'shuvchi to'qima bo'lib, amortizatsiya funksiyasini bajaradi. Tishga tushgan bosim butun periodont bo'ylab tarqaladi. Bu yumshoq to'qimada fibroblast, fibrositlar, plazmatik, limfatik va boshqa hujayralar mavjud. Demak, bu rasmimizda periodont tollarini tuzilishi ko'rsatilgan. Periodont tollari, demak, transseptal, qiyshiq, apikal tollar guruhi, erkin milk tollari, aylana va alveolar paroksiman tollaridan iborat hisoblanadi. Vazifalari. Periodontning demak turlicha vazifalari mavjud. Periodont tish jag' suyagi o'sig'i orasida bog'lab, ushlab turadi va tishga tushgan bosimni har tomonga barobar taqsimlab berish vazifasini bajaradi. Bundan tashqari periodont sezish sensor xususiyati bor. U reflekslarga boy hisoblanadi. Barierlik xususiyati mudofaa qilish vazifasini bajarib, plastik va trof xususiyatlarga ega. Tish ildizi sementi. Sementda 68% anorganik va 32% organik modda bo'ladi. Sement tish ildizini qoplab turadi. Gistologik tuzilishi bo'yicha sement ikki xilga bo'linadi. Birlamchi, ya'ni hujayrali va ikkilamchi hujayrasi sementlarga bo'linadi. Birlamchi sement dentinga yaqin joylashadi. Birlamchi sement ustida ikkilamchi sement joylashgan bo'ladi. Ikkilamchi sementda sementoblast, sementositlar bo'lib, asosan tish ildizi uchlari atrofida joylashadi va ko'p ildizli tishlarda ildiz oralig'ida uchraydi. Sementda ham kollagen tollar va yopishuvchan mineral moddalar bor. Kollagen tollar sementning asosiy moddasi, turli xil yo'nalishda bo'ladi. Radial tollar esa dentindagi tollar bilan tutashgan bo'ladi. Sementdagi kollagen tollar dentin va periodontdagi tollar bilan uzviy bog'langan. Demak, periodontning vazifalariga to'xtalib o'tsak, periodontning vazifalariga trofik ushlab turish, amortizatsiya, barier, plastik va reflektor tartibga solish vazifalari hisoblanadi. Vazifalariga bitta-bitta to'xtalib o'tadigan bo'lsak, trofik vazifasi yaxshi joylashgan tarqalib ketgan qon va limfa tarmog'i va har xil turdagi nerv retseptorlarini tarkibi bilan belgilanadi. Ularning yordami bilan periodontal to'qimalar faol faoliyat davrida ham, dam olishda ham kerakli miqdordagi oziqa moddalaridan iborat bo'ladi. Ushlab turish vazifasi bu periodontal bog'lamdagi apparatlar, milk va alveolar o'sig'ining murakkab tuzilishi bilan amalga oshiriladi. Buning natijasida tish alveolda mustahkamlanadi. Alveolar devori va ildiz sementi o'rtasida joylashgan ko'plab kollagen tollar tishni ushlab turish vazifasini bajaradi. Demak, quyidagi rasmda kollagen tollarning joylashgan joyi tasvirlangan. Amortizatsiya vazifasi. Yuqori jag'ning tish va alveolar tizimida va pastki jag'ning alveolar qismi bo'ylab chaynash bosimi kuchini bir xil taqsimlashni ta'minlaydi. Bunga bo'shashgan biriktiruvchi to'qima, qon va limfa tomirlarining tarmog'i va to'qima suyuqligidan iborat gidravlik yostiq mavjudligi yordam beradi. Barierlik vazifasi milkning himoya funksiyasi hisoblanib, shuningdek leykositlarning og'iz suyuqligiga ko'chishida ham namoyon bo'ladi. Bu asosan milk so'rg'ichlari tomonidan amalga oshiriladi. Bu periodontal to'qimalarning morfologik yaxlitligi, milk epitelisining himoya xususiyatlari, uning muguzlanish qobiliyati, doimiy fagositozlarni ta'minlaydigan plazma, limfoid hujayralar mavjudligi, fermentlar va ularning ingibitorlarining tarkibi, radonidlar va boshqa biologik faol moddalar. Plastik vazifasi, demak, periodontal to'qimalarning yuqori regenerativ qobiliyatini ta'minlaydigan vazifa bu plastik hisoblanadi. Ularda demak fibroblastlar, sement hujayralari, sementova osteoblastlar, adventitsiya hujayralari, energiya jarayonlarining yuqori darajada va intensiv transkolloidal metabolizmni ta'minlaydigan funksiyalari mavjud. Reflektor tartibga solish vazifasi u periodont va og'iz bo'shlig'i shilofatining keng nerv retseptor apparati tomonidan amalga oshiriladi. U ovqatlanish tabiatiga, tish bo'shlig'iga, periodont va shilliq qavat tish qatori to'qligiga qarab chaynash bosimining kuchini tartibga solish vazifasini bajaradi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.